tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Rahmat. Jamiki yaxshiliklarni sizga tilayman. Farzandlaringiz baxtiga omon bo'ling. Bizni baxtimizga sog' salomat bo'ling. Ilohim. Ilohim, mana to'ng'ichimiz Jamshidjon bilan qo'sha qaring. Siz bizga kelin emas, sevimli qizimizsiz. Tabriklayman. Rahmat dedijon. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Xo'sh. Men barcha vakolatlarni mana shu katta o'g'limga topshirmoqchiman. Sizlar bilan yangi shartnomani ham Jamshidjonni o'zi imzolaydi. Shuning uchun o'g'lim, endi o'zing ishni davom ettirishingga to'g'ri keladi. Oilaviy biznesimizni boshi o'zing bo'lasan. Ma'qulmi? Vaše predlozheniye nam ponятно. На следующий месяц мы ждем вашего сына в Москве. Спасибо. Да-да. Мы не могли, Захар. Мы сад берем турамыз. Керекли ярдамы аямимыз. Нема. А кимдер менге таянш болыш керек ми ему? Чиндым. Яшымен бір жаге барып калды. Деп тамам. Эрзеден айлеви бизнесі. Өзің башқарасан. Чиндей ма? Чинарли. Яшы. Саваллар бар ма? Yo'q. Farhod, sen bunga nima deysan? Endi meni fikrimcha Jamshid akam uddalaydilar. Ana. Men ham shu fikrdaman. Barakalla. Yana bir masala. Siz shuni to'g'ri deb o'ylaysizmi? Men sizga gapiryapman. Bu otamning qarorlari. Jamshid akam mendan katta. Siz nimalar bo'layotganini sezyapsizmi o'zi? Go'yoki bu uyda biz yo'q deymiz. Shukronada meni nimam kam? Nimaga uni mendan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rishlari kerak? 2 yildan beri befarzandligim uchunmi? Shungami? Bunga faqat men aybdormanmi? O'chir ovozingni. Mayli, men Shukroniga o'xshab qizlar emasdirman. Ama siz kimsiz bu uyda? Ah? Siz ham o'g'illarimsiz yoki yo'qmi? Gapiring. Nimaga sizga bu ishni ishonib topshirib qo'yishmaydi? Alo. Qayerdasizlar? Hozir boraman. Choyingiz ich bo'ldingiz, bu Shohrux bo'y. Qizim, sutingni hammasini ichib qo'yasan. Boshiga yaxshi borib keling, xo'p? Nimaga? Lekin to'qmoq qilmagan o'yinda, tushundingmi? Toychoq, bor, bor, bor. Xo'pmi? Yaxshi bola bo'lib yurgan. Bu yerda ishga qilib yurmagin. Sen bolamdan urusha ko'rma, xo'pmi? Xayr, bobojon. Sen bolalarni kiyintirib tayyorlab turgin, o'zim borib qo'yaman. Maktabga yaxshi borib kelgan, xo'p? Ha, yaxshi boring. Bola qoldingiz. Dadacha. Bu Farhod xonim. Ha, ya. Ula, halim uxlayotdilar. Yana kech keldimi? Uyg'onishi bilan ayting. Meni kasalxonaga olib borib kelsin. Doktor kutyapti. Xo'p. O'tiring qizim. Yo'q, rahmat. Bosh hisobchi soat 10 da nesessiya masalalarini gaplashish uchun odamlarni olib keladi. Ular bilan shartnomani yaxshilab gaplashib olgan. Xo'p. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Maslahatlashib biror qarorga kelamiz. Xo'p dedi. Oyi, menga pul bering. Hozir. Mana senga pul. Mana bu senga. Nega menga kam? Qiz bola kamroq yeyish kerak, pompalog'im. O'zim asallari. Yaxshi ham sizlar borsizlar. Qani, ketdik. Ma. Tez, tez, tez.
turing. Ko'zingiz ochsiz-chi. Dadamlarni doktorga borish kerak ekan. Meni eshityapsizmi? Dadamlarni shifoxonaga borarkansiz deyapman. Eshitdim, namuncha baqirasan. Turing bo'lmasam. Dadasi, keling ularga alohida uy olib beraylik. Farhod bilan Malika mustaqil yashab ko'rishsin. Biz sen bilan turmush qurganimizda mustaqil ishlay boshlagandim. Oilani boshqara olardim. Farhod desa mas'uliyatsiz. Lekin ular bo'ldi bas. Men bu haqda o'z fikrimni aytganman. Endi uni o'zgartirmayman. Dadasi. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum. Oyjon, assalomu alaykum. O'qishga chaqirishgan edi, kelib keting deb. Tez borib kelsam maylimi? Mayli. Chaqirishgan bo'lsa boring. Rahmat, oyjon. Oldin kiyinib olib, keyin ruxsat so'rarmish. Tavba qildim. Qo'y, sen-chi o'zim to'g'ilab olaman. Menga qara. Mayli. Nima desiz shu? Yaxshi borib kelinglar. To'polon qilish yo'q. Meni ham institutga tashlab qo'ya olmaysizmi? Institutga? Ha, mayli, o'tiring. Hech bormasdingiz-ku. Bilmayman, nimagadir tez kelib keting deb chaqirishgan ekan. Bo'pti, xayr. Xayr, oyi. Shunda kirib chiqa qolgan jon bola. Voy shunday ishlaring yurishib ketdi. Jonim bilan baribir foydasi yo'q-de. Jonim bolam. Ayyo, hay bolam. Foydasi bo'ladi jonim bolam. Ixlos qilsang bo'ladi. O'tganlar ham kelgandik. Foydasi bo'lganda shu paytda o'qish kerak edi. 7 martta o'qitish kerak ekanda. O'shanda ham o'zing o'jarlik qildingda jonim bolam. Mana bu ular olib kirayotgan investitsiya qiymati. Bunisi esa foydadan olinadigan foiz. Bunisi shartnoma. Bularni hammasidan voz kechasiz. Tushunarlimi? Tushunarli. Yana o'ylab ko'ring. Men boshqarmay borib kelaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz o'zingiz nima qilib qo'yganingizni bilasizmi? Karim aka, buni qilmagan bo'lardi. Birinchidan, bizga ularning sadaqasi kerak emas. Ikkinchidan, bu investitsiyadan ular kam foyda olishayotgani yo'q. Buning ustiga ular bizga taklif qilayotgan mahsulotlar, biz olayotgan mahsulotlardan ancha qimmat.
Xo'sh, qani ayting-chi. Buni nimasi bizga? Ular ko'rsatayotgan yordam bo'lyapti. Siz noto'g'ri ish qildingiz. Menga qarang. Qachonki siz o'z korxonangizni ochsangiz, shunda nima qilishingizni o'zingiz bilasiz. O'ylaymanki, siz bunaqa ishga rozi bo'ladigan ahmoq emassiz. Bu foydasiz kelishuv ekanligini o'zingiz ham tushunib turibsiz. Nima? Otamning yo'qligidan foydalanmoqchi bo'ldingizmi? Xo'sh. Sizga qancha berishadi? Nima dedingiz? Tushunmadim. Siz ishdan bo'shadingiz deyapman. Bunga haqqingiz yo'q. Yana xato qildingiz. Juda ham haqqim bor. Chunki endi men bu yerda direktorman. Omon bo'ling. Alohida uy olib beraylik. Farhod bilan Malika mustaqil yashab ko'rishsin. Men sen bilan turmush qurganimizda mustaqil ishlay boshlagan edim. Oilani boshqara olardim. Farhod mas'uliyatsiz. Dadasi. Bo'ldi bas. Men bu haqda o'z fikrimni aytganman, uni o'zgartirmayman. Sizga ham ovqat chanqatdimi? So'zdan qo'yib yuboring. Ha? Suv. Nima yomon tush ko'rdingizmi? Ha, hozir ham davom etayotganga o'xshayapti. Yuzingizni yuvib oling. Suv uchun rahmat. Ha, chiroqni o'chirishni unutmang. Xo'p. Birinchi. Yo'q, men birinchi. Tayyormisizlar? Ha, dada. O'tir. Yaxshi borib keling. Bo'pti. To'polon qilmagin. Xo'p, oyi. Qayoqqa? Yana o'qishga ketyotdim. O'tiring, borib qo'yaman. Rahmat. Bo'ldi, suringlar. Dilova, suring. Ana endi ketdik. Assalomu alaykum. Qormang. Ey, keldingmi? Ha. Ha, tinchlikmi? Tinchlik dedi. Biror narsa bo'ldimi? Buni sendan so'rashim kerak. Nada, bilasizmi? Men uni ishdan bo'shatdim. O'zim sizga shuni aytaman deb turgandim.
Ben hem şundaydı, böyle geldim. Seni onun yanında bulganında ben hem boşatardım. Hem de köylüm boğma geldi. Neçi illerden beri bölge işleyen biz, şun değil mi? Berekele, boplar sen. Hatta, dede, o siz yolu izden faydalanmak gibi oldu. Bilemem, bu hakta unut. Hem de gel bunda, eşitken. Taşkı sağda kampanyasından menge kongurak kılıçtı. Moskva'dan bizge haridarlar topuşuptu. Moskva'ya gibarıp gelesen, şun değil mi? Ertege yok, sabırlık geçişipti ol. Hop. Moskva'ya? Ha, keyingi haftaga. Ular bilan siz ham ketyapsizmi? Yo'q. Yo'q. Siz buni shunchalik oson aytdingizki. Nima istaysan o'zi mendan? Siz ham hech bo'lmasa harakat qilib ko'rishingizni istayman. O'cher. Qachongacha o'chirishim kerak? Siz bunaqa dakki soyasiga aylanib qolasiz-ku. Chunki u sizga o'cher dedim senga. Bo'lmasa hozir. Nima? Rasmiy o'ldirasizmi? Kerak bo'lsa o'ldiraman. O'ldirarmish. Siz qo'lingizdan shu ham kelmaydi. Ey bo'ldi jonimga deyib ketdi hammasi. Ketaman. Dadasi. Hajrashaman. Dadasi. Turing, anori yana janjallashyapti. Sen bo'lsang nima yetishmaydi? Nima yetishmaydi? Qachon qaramasa uydagilar yopishasan. Bu gap deshit. Eshitmayman. Yana janjalmi? Yo'q, eshitmayman. Şunçilden beri eşit gelip ben. Toktay dedim seni. Hayatta ket yapsana. Çar toktay sen çayı. Tekme. Tekme. Bakırma o dan işledi. Tekme dedim. Kanak odam siz olsa. Nime kanak iken ben. Yaşamayım ama baksın. Yok. Hey hey hey. Farko. Nime gel. Yok kuvat. Esin joyda mı? Ya ki kurmi ismin. Bakın yapken. Kanma okula yaptı. Oğlunu boşlar. İngi kotardılar. İngi bari içker geker. Yavur geldim. Gelin. Yürüyün. Uyda gaplashaylik. Qiziqqonlik qilish yaxshi emas. O'zlaringni o'ylamasalaring hech bo'lmasa, ota-onani o'ylalaring. Ker, ker dedim. Tinchgina yashasalaring bo'lmaydimi? Senlarga nima yetishmaydi tushunmayman. Kechir kelin bilan nima janjal qildirlaring? Yo'q, janjal qilmadik. Meni oldi va. Ko'zingga qarab yursang bo'lmaydimi? Hayoling qayerda sen bo'ladi? Hayoling joyida bo'lmasa haydama. Shaharda bitta chuqur bor, o'shanga ham sen tushding, to'xtat. Nima qilib qo'yganingni qara. Balo yolribdi. Bor dam kiritni ol. Tinchlikmi dadasi? Ko'rmaysanmi? Bittimi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Doktorga kech qolamiz endi. Tezroq bo'l. Telefon jirilyapti, telefon. Alo. Alo, oyijon. Assalomu alaykum. Bola bilan do'konga borib kelsam maylimi? Xo'p, qizim. Mayli, bora qolinglar. Rahmat, oyijon. Xo'p. Shohruh, yugurma. Yiqilib tushasan. Yaxshilab qotirdingmi? Ha, kalitni ber. Doktorga o'zimiz borib kelamiz. Xo'p. Vaqtliroq uyga qayt. Yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdasiz? Qayerda bo'lardim? Mehmondaman. Nima edi? Kech kelasizmi? Ha, xavotir olyapsanmi? Mayli, xo'p, yaxshi bo'ling. Mehribon
yapsam mı? Bopdi mayli. Men ovqat tayyorlashim kerak. Xayr. Assalomu alaykum. Malika. Va alaykum assalom. Uyda hech kim yo'qmi? Yo'q, Shukrona opam. Bolalarni olib do'konga ketgandilar. Qo'ng'iroq qilganda telefon nomadlar. Farhod qayerda? Ular yo'li. Do'stlari bilan uchrashuvlar bor ekan. Uchrashuv? Dadajon bilan oyijonni qayerga ketishganini bilmayman. Aytishmadi. Tushunarli, yaxshi. Men bir ro'yga kirgandim. Firma guvohnomasining asl nusxasi Farhodda edi. Siz ularni olib chiqib turing, men ungacha kiyimlarni almashtirib chiqaman, xo'p? Bo'lmasa men hamma hujjatlarni olib chiqaman. O'zingiz tanlab olarsiz ichidan. Yaxshi, olib chiqib ko'ring. Xudoya shukr. Bunaqa paytda bu Jamshid kelmasdi-ku. Bo'ldimi? Bor ekanmi? Mana. Rahmat. Ay! Nima bo'ldi? Ichim yarib kirib ketdi, topdingiz. Nima dedingiz? Qani? Qimirlamay turing hozir. Hozir. Qo'lingni olib behayo. Bu nima qiliq? Dada. Meni keldi o'ylayapsan. Dada, men. Buni nima qilgani? Dada. Ay, dada. Bu sen. Dada, siz tushunmadingiz. Ahmoq. Dada. Men hozir hammasini tushuntirib beraman sizga. Dada, tushuntirib beraman hozir. O'zing bilmaysan. Dada. Qizim, buni faqat Farhod bilmasin, jon. Qizim, nima desangiz roziman. Istasangiz. Qizim. Bu men senden kutmagan edim. Yo'qol qizimdan. Nima? Tomatimni kimdir ko'tarar? Dada. Uyalmaysanmi? Ha? Pishkamarimdan bo'lgan bolasan-a? Shunchalikka bordingmi? Nahot oqibatini o'ylamaganmisan, a? Axir dada, men unga yordam bermoqchi edim, xolos. Kim bor? Senaqa o'g'lim yo'q meni. Bobojon, dadamni urmang. Bizni kechiring. Qaytasiz qayerga boramiz? Bu yerda men aybdor emasman. Nimalar bo'layotganiga umuman o'zimni ham aqlim yetmayapti. Meni ham aqlim yetmayapti. Seni ham. Men sizga ishonaman. Ketdikmi? Ketdik. To'xta. Bu uydan sizlarni hech kim haydayotgani yo'q. Men aybdorman. Men ketaman. Bu tuhmatga ishonmayman, Jamshid aka. Men siz tanimaqramizman. Yaxshi yomon kunlarda birga bo'lamiz deb va'da berganman. Siz qayerda bo'lsangiz, men ham o'sha yerda bo'laman. Ketdik. Dadajon, mumkinmi?
Keli. Dedijon. Men bu uyga kelin bo'lib tushganimga ko'p yillar bo'ldi. Men hammangizni yaxshi ko'raman. Hurmat qilaman. Men o'g'lingiz bilan ularning yo'llarida bo'lishim kerak. Yuragingiz nima deb yursa shuna qiling. Lekin bilib qo'ying, qizim. Nevaralarim siz uchun eshik emas, doim ochiq. Rahmat. Ketyapsiz. Dada, men bu yerda boshqa yasha olmayman. Sizlarning ko'zingizga qanday qarayman endi? Meni ketganim ma'qulroq. Hech qayoqqa ketmaysiz. Bu yerda sizga aybiz yo'q. Tushundingizmi, qizim? Ha? Xo'p, dadajon. Akam qanila? Akang oilasi bilan endi bu yerda turmaydi. Bu oilaga xiyonat qildi. Biznesga qalloblik qildi. Uni uydan men haydadim. Nimaga? Nima ish qildilar? Endi buni senga tushuntirib o'tirish shart emas. Axir, ertadan boshlab biznesga o'zing rahbarlik qilasan. Dada, qana qilib men gap tamom. Bolam qorning to'ydimi? Mana buni ham yeysan, xo'pmi? 15 daqiqadan so'ng poyezd jo'naydi. Tezlashinglar. Jamshid aka. Tezroq ye qizim. Ofitsiant? Hozir. Nima bo'ldi? Hamyonim qolib ketibdi-yu. Jamshid aka. Siz ham yuring biz bilan. Uydagilarga tushuntiramiz. Bizga yordam berishadi. Men ularga nima deyman? Biron bir yo'lni o'ylab topamiz. Men ularga yolg'on gapira olmayman, Shukrona. Xo'sh, nima deyman? Unda biron qarindosh yo do'stingizga bora qolaylik. Agar qarindosh urug'inikiga borsak, ota-onamizni gap so'zga qo'yamiz. Tushunyapsanmi? Do'st deysanmi? Hozir kim qanaqa do'stligini sen qayoqdan ham bilarding. Men ish topgunimcha sen uyingda yashab turasan, xo'p? Xo'pmi? Yaxshi. Qani hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p. Qani? Bo'ldinglarmi? Ha, dada. Allohu akbar.
Uke. Mana. Ketdik. Oycan. Cemşteki. Doğru çünkü sizi dertiz meniyem derdim. Sizi bu havalda taşıp gidemeyim ben. Ha. Bu mesele bu yerden hiç kayıkı gitmeyin. Ballarımla oturup durdun, hop mu? Benim bir iki torta alarım var. Onlardan yordam sorayım ben. Uyuna kalkalım. Yaş. Un geçe bollarga suv olib ber. Xo'pmi? Xo'p. Juda chanqashgan. Xo'p, yaxshi. Xo'p, men tez qaytaman, o'tirib turinglar. Hoz uyda bo'lganimizda bum erta yetib beradilar ya. Ha. Oyi, oy jon qornim ochib ketdi. Oy jonim, qorning ochdimi? Hozir. Dilobar, kenga qarab tur, bo'ptimi? Narsalarga ham ko'z qola bo'ptir. Voy. Shohruh. Sen şu yerde oturup durge, ben de arıp geleme. Ayı! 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 Koy böyle. Ama ki ayım şu gözge çık ettiler. Ha! Şahruh? Şahruh! Oy Şahruh kanı! Bilmadım. Ben senge nima degandim? Ukenge qarab tur degandim bu. Şahruh! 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 Ayın şu mülü? Siz oğlayız mı? Yok. Kichkina bola hozirgina, hozirgina chiqib ketdi, amaki. Oy, bitta bosib qo'ying, choram, amaki. Mas ko'zim bilan ko'rdim. Choram, amaki. Qarimiz bo'pti. Bola, bitta bosib qo'yib boring. Ey, Shokir, bu yoqqa qara. Bola. Yig'lama, ana oying. Shohruh. Bola. Qo'rqib ketdingmi? Qo'rqib ketdingmi, jonim? Shu yerdaman. Yoningdaman, bola. Rahmat. Rahmat sizga. Yur. Rahmat. Bolaga ehtiyot bo'ling, singlim. O'tiribsizmi? O'tiribmiz. Nima bo'ldi? O'g'lingiz ozgina qo'rqitdi. Tinchlikmi? Nimaga qo'rqitadi? Ha, tinchlik dadasi. Hammasi ortda qoldi. Ha, nima bo'ldi?
bir nechta joyga bordim. Xullas uy topdim. Lekin egasi ertalab kelar ekan. Boshqa ilojimiz yo'q. Bugun bir amallab tunni shu yerda o'tkazamiz. Mayli. Ha, bolalar. Uyqinglar kelmayaptimi? Charchamadinglarmi? Ko'zing kirtayib qoptiku. Uxlaysanmi? Bugün chamallaymiz. Siz dama birinchi uchrashuvimiz. Esimda onasi. Hammasi esimda. Egningga adras ko'ylak kiyganding. Guli katta katta. Esni oldida qayoqqa borishni bilmay yo'lni sizdan so'raganimda. Siz bo'lsangiz indamasdan turavergansiz. Poy bu namuncha mag'rur ekan degandim. Seni ko'rib ko'zimni uzolmay qolgandim. O'shanda ham shunaqa chiroyli edi. Dadasi. Tezda ish topishingiz kerak. Bola qiynalib qolishmasin tag'in. To'g'ri aytasan. Agar qarshi bo'lmasangiz, men ham o'zimga ish topsam. Aytib qo'yay. Bizda kvartira haqi 3 oylik oldindan to'lanadi. Ha, keyin chiroqni bittasini yoqqanda ikkinchisini o'chirib yuringlar, xo'pmi? Yana devorlarga, a? Rasm pasim sof yurmalaring. Bo'pti. Yaxshi qolinglar. Kir, kiringlar. Rahmat aka. Xo'p, yaxshi o'tiringlar. Eshikni qulflab oling. Xo'p. Solib boshlarga shayton sozini chalar Chumlar ko'z yoshlarga nafsiga qul kimsalar Uqubat solib boshlarga shayton sozini chalar Chumlar ko'z yoshlarga nafsiga qul kimsalar Dardlari pul kimsalar Hech qachon rost so'zlamas, ezgulikni ko'zlamas, yurt shanini o'ylamas, nafsiga qul kimsalar, dardlari pul kimsalar. Uqubat solib boshlarga shayton sozini chalar. Chumlar ko'z yoshlarga nafsiga qul kimsalar, dardlari pul kimsalar. Kimsalar Oğlan koşup kullarga Kızın satıp pullarga Ağu sipar güllarga Nafsiga kul kimsalar Dertleri pul kimsalar Agah bol ilondek çakar Aldanma sözleri yakar Adam satıp bala bakar Nafsiga kul kimsalar
pul kimseler, dertler pul kimseler. Keçirse bular ursamış, adam yahas hatta uruş. Adam mazdur, adam furuş, nafsiye kul kimseler, dertler kul kimseler. Ukubat salıp başlarga, şeytan sazını çeler. Çömeler kız yaşlarga, nafsiye kul kimseler. Ukubat salıp başlarga, şeytan sazını çeler. Çömeler kız yaşlarga, nafsiye kul kimseler. Dertler kul kimseler, nafsiye kul kimseler. Alo? Cemşit'e gel. Tezroya yetip geleyim. Ne? Şahruğum azası kaçıp kalacağım. Fazla Boran. Tezro boleyim. Bolam. Bole gülüm. Kim var? Doktorlar bağlı mı? Ne mi buldu? Kuzuna. Bolan beni vereyim. Sıra gülü kumaz. Şöyle tutturayım. İltimaz. Koy. O zeyni bas. Hemen yakışı boladı. Hani bir yerge barı otur. Yok kızım. Otur iyiler. Tinchlikmi doktor? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tuzum. Bolaga qanaqa ovqat bergani deylar, xo'sh? Ovqat? Pyure yegan ekan doktor. Pyuredan boshqa yana dori darmon, biron bir tabletka bermaganmi deysiz? Yo'q. Tinchlikmi? Ilgari ham shunaqa hushidan ketish hollari bo'lib turganmidi bolada? Yo'q, bo'lmagan. Yo'q, bo'lmaganmidi? Tushunarli. Unda zudlik bilan oshqozonni yuvishga to'g'ri keladi. Doktor. Aziza, bolani protseduraga tayyorlang. Men kirsam bo'ladi. Sizga kirish mumkin emas. Yo'q, sizlarga mumkin emas dedim-ku. Yo'q, mumkin emas. Bo'ldi, yig'lamang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Nima uchun Xudoy bizni buncha jazolayapti, Jamshid aka? Qaysi gunohlarimiz uchun? Ayting menga. Hammasiga chidayman. Faqat nima uchun bolalarimiz bizni deb azob chekish kerak? Jamshid aka, ayting, chidolmayman. Bolam azob chekishiga chidolmayman, Jamshid aka. O'zingni qo'lga ol. Ha, bo'ldi, yetar endi. O'zingni bosib olgan. Axir sen o'zing aytgansan. O'zing aytgansan-ku. Xudo suygan bandasini har xil holatda sinab ko'rar ekan deb. Balki bu sinovdir bizga. Bo'ldi. Yig'lamagin. Qaniki. O'tir. Shukrona. Agar sen ham menga ishonmasang, unda men kimga ishonaman? Kimga suyanaman? Doktor. Oshqozonni yuvdik. Xavf ortda qoldi. Xavotir olmanglar. Hozir uxlayapti. Bir soatdan keyin uni reanimatsiyadan palataga o'tkazamiz. Rahmat. Kirib ko'rishinglar mumkin. Rahmat. Salomat bo'linglar. Baraka top. Sog' bo'linglar. Xo'p, xo'p, xo'p. Hujjatlar tayyor. Hammasi tayyor bo'ldi. Hammasini yig'dim. Navbati bilan tayyorlab qo'yganman. Birinchi bo'lib aytganingizda investitsiya bo'yicha doklad qilasiz. Mana bu masala bo'yicha siz ham yoqqami? Keyingisi yaxshi. Joriy yilning o'tgan 9 oy bo'yicha qilingan investitsiyalarning jami miqdori 79 arzimaydi. Tashkil qildi. O'sha sur'ati o'tgan yilning shu davriga nisbatan 9.5% ga oshdi. Asosiy kapitalga kiritilgan investitsiyalar hajmi bo'yicha bizning kompaniyamiz yetakchilik qilmoqda.
Misol uchun yaqin orada tumanimizda xorijiy hamkorlar bilan birgalikda Silk tekstil majmuasini qurish bu ishlar boshlandi. Bu qurilishning dastlabki bosqichiga 12 million dollar miqdorida sarmoya kiritilgan. Mana qanday hujjatlar. Bu summadan 2.5 million dollari xorijiy sarmoyalar zimmasiga to'g'ri keldi. Tumanimizda joylashgan yana bir investist Jamshidjon, siz bugunchalik uyga borib turing. Ertaga o'zimiz sizga qo'ng'iroq qilamiz, xo'pmi? Sarmoyalar kiritilmoqda. Tinchlikmi? Joriy yilda ushbu korxona 1 million rahbarimiz shuni xohlayaptilar. Keyingi yilga qadar bu korxonaga yana 6 million dollar miqdorda investitsiya kiritilishi rejalashtirilmoqda. Ha, hujjatlarni tashlab ketsangiz ham bo'ladi. Bo'lgan Singapurlik investorlar bizning yurtimizda va xorijda ushbu korxona ishlab chiqarilgan mahsulotlarga ishonchli xaridorlarni topishning uddasidan chiqishdi. Bu korxonada yana qo'shimcha 200 ishchi o'rnini yaratishga imkon bor. Albatta. Albatta. Aha. Oilaviy mojaro bo'lib, hujjatlar biroz kechikdi. Shuni bir ikki haftaga sursak bo'lmasmikin, a? Iloji yo'q. Aha. Mayli. Bo'lmasa men hujjatlarni tezlashtirishga harakat qilaman. Yaxshi. Kelishdik. Xo'p. Assalomu alaykum dadam. Va alaykum. Farhod. Eksklyuziv firmasining hujjatlarini olib Moskvaga borasan. Yaxshi. Tashqi savdo kompaniyasini. Import bo'yicha ishini to'g'rilab kirish qo'lingdan keladi. Keladi dadam. Keladi. Shunaqa degan. Ha. Bo'lmasa hujjatlarni yig'gin. Xo'p. Alo. Shukrona? Oyi. Bolam. Assalomu alaykum. Assalom. Oyi, sog'intirib yubordingiz-ku. Salomatmisiz? Voy bolam, bormisan? Borman, oyi. Xudoga shukr. Opalarim yaxshimi, oyi? Yaxshi. Qudalarim yaxshimi? Nabiralarim? Hammasi joyida. Jon yaxshimi? Hammalari yaxshi, oyi. O'zing tuzumisan? Nega ovozing boshqacha chiqyapti, bolam? Oyi, shamollabman shekilli. Bolam. Ovqat yedingmi o'zi? Ha, yedim oyi. Haligi 200 baraka topkur tovuq go'shidan olib kelgan ekan. Mazza qilib yeb oldik. Bilasiz, ovsinim pazanda. Zo'r pishirgan ekan. Jonim qizim. Mayli, sog' bo'lgin. Mayli oyi. Sizni juda ham sog'indim. Men ham seni juda ham sog'indim. Bo'pti oyijon. Mayli. Bordim. Har kuni har kuni osh. Zamonamiz tinchligidan. To'g'ri aytasiz. Ertaga u Ibrohim osh beryapti. Voy, qizini uzatyaptimi? Qayjon, yaxshi. Rahmat. Ha, tinchlikmi? U homilador. Shunaqa.
Mana. Rahmat. Kuning qanday o'tdi? Yaxshimi? Xudoga shukr, yaxshi. Bilasanmi bugun nima bo'ldi? Nima? Meni ishdan bo'shatishdi. Mayli. Uyda non. Yana ozgina sariyog' bor. Hozircha bir amallab turarsan. Oyim men tuqqanlarda yana qiz ko'rdim deb dadamlar rosa qo'rqqan ekanlar. Keyin dadam meni bag'irlariga bosib, Allohga shukr aytib, ismimni shukrona qo'ygan ekanlar. Dadam bizga boriga ham yo'g'iga ham shukr qilishni o'rgatganlar. Boriga shukr, begim. Shukrona. Bolajonlar. Otam keldilar. Voy voy voy, meni qizaloqim. Va alaykum assalom. Qalaysan toychog'im? Assalomu alaykum. To'polon qilmayapsanmi? Qizim, qara senga nima olib keldim. Yoqdimi? Rahmat dadajon. Senga so'g. Pianino olib keldim. Yoqdimi? Ha? Oying qayerda? Ye. Shu yerdamsan. Va alaykum. Assalomu alaykum. Bilasanmi, senga nima olib keldim? Bozordagi eng katta va eng shirin olmani olib keldim. Voy. Uzigiz qani? Ha, uzigim. Qayoqqadir qo'yib qo'ygan bo'lsam kerak-da. Men hamma joyni yig'ishtirgandim. Uzigiz yo'q. Bilasanmi? Ijara pulini to'ladim. Unda. Xayolingga ham keltirmagan. Hali hammasi yaxshi bo'ladi, xo'pmi? Qani, ovqating siz. O'rta. Keyin telefon qilaman. Qalay ishlar?
Qalaysan? Yaxshimisan, Joro? Qalaysan, Sardor? Qayonga endi? Qalaysan? Aeroportga. Shunaqami? Menga qara, aeroport payroportingni yig'ishtir. Bir joyga borib dam olib kelamiz. Hali 4 soat vaqting bor. Kech qolaman. Kech qolmaysan. 1 soat o'tiramiz, qaytamiz. Tushundingmi? Ha, yaxshi. Ha, yaxshi. Bola qo'y. Ne dediriz ha? Ne var alaramna? Kelinimni. Jamshidni sog'indim. Farhodlarga alohida uy olib beraylik. O'zlari yashab ko'rsin dedim. Ko'nmadingiz. Balki mana shu ishlar bo'lmagan bo'larmidi. Aynan Farhodni o'ylab bo'yishni qilmagan edim. U hali alohida yashashga tayyor emas. Ko'nikmagan, eplolmaydi ham. Unda o'quv yo'q. Haliyam nima yaxshi, nima yomon ekanligini bilmaydi. Beaql ulfatlari bilan disketekama disketek yurishdan boshqa yaramaydi. Firmani nima ahvolga solib qo'ydi? Axir sen bilan meni bu dunyoga bog'lab qo'ygan emas, xotin. Bizdan keyin shu Jamshid uni o'zi bilan ergashtiradi. Shu ukasi tirgak bo'ladi. Deb o'ylagan edim. Qo'ying. Siqilmang. Siqilmang. O'ylamay gapirib qo'ydim. Samolyotdan qop ketdim men-u. Oyi. Masa bo'lmayapti. Oyi, nima bo'ldi? Ha, qizim. Ha? Qizim. Voy. Voy. Voy qizim. Voy. Voy bo'lmasa. Malika. Voy. Tur bolam. Bolam tur. Malika, dur, dur kızım. Ko'zingni och bolam. Jon kızım, dur kızım. Sendan. Malika, assalom, tuzukmisan? Seni juda sog'indim.
Dadang oyin yaxshi yurishdimi? Ha, yaxshi yurishdi. O'zing tuzumisan? Ha, rahmat. Ukang ish qilib bir o'zi qo'rqmayaptimi? Yo'q, bog'chaga chiqdi. Uy o'rgili. Yiroq qol. Aytaman. Ketdik. Babacan. Assalamualaikum. Yaxshi. Shunchadan beri nimaga kelmadingiz? Ish ko'payib ketdi deb olam. Sog'indingmi? Ha. Men ham seni sog'indim. Besh tasha. Qani? Yaxshimisan? O'talog'im. Doktor, doktor bola o'lganmi? Oldindan bir narsa deyish qiyin. Doktor qizim hech narsa qilmaydimi? U yog'ini shifokor aytdi. Vaziyat ancha jiddiy ko'rinadi. Uni juda kech o'tkazgansiz. Qizim. Bu uyni kimga qurdi? Hammamizga. Bobojon, uyimizda hammamiz yashaymiz. Albatta. Faqat qurib bo'lganidan keyin hammamiz birga yashaymiz. Lekin mustahkam qurgin, xo'pmi? Xo'p. Meni kelganimni hech kimga aytma, og'ayna, xo'p? Hech kimga aytmayman, bobojon. Bu jonim kelganda ham aytmaganman. Ha? Ha, onası. Qayerda bo'lardi? İş bilan yuribman-da. Nimaga? Xo'p. Hozir yetib boraman. Ana shunaqa og'ayni. Tushundingmi? Kechon bo'lam. To'g'risini aytganda kelinilarni homilasi chamasi bir hafta oldin nobud bo'lgan. Shuning uchun keliningizni barcha to'qmalari zaharlangan. Butun jigar hamma a'zolariga shikast yetgan. Shu sababli hozir u koma holatida. Biz qo'limizdan kelgan barcha choralarni qildik. Juda kech o'pgansizlar. Yo'g'iga endi sabr tilayman. Hamma narsaga tayyor turinglar. Yo'q. Qizim. Qizim. Rozi bo'ling ona. Oyjon. Oyjon kechiring. Men hammasini olamdan qildim. Meni kechiring, iltimos. Men gunoh qildim. Akani ukada ayirib yubordim. Kechiringlar. Mendan rozi bo'ling, oyijon.
Rozi bo'ling. Rozi bo'l, qizim. Rozi bo'l. Dadajon. Siz ham meni kechiring. Rozi bo'ling. Rozi bo'l, bolam. Rozi bo'l. Siz ham mendan rozi bo'ling aka. Roziman. Hazır yüge varsa çoğu içi olalımız kızım, pap. Baba. A? Keçiriz. Rahmatli. Dadasiga o'xshatdi. Sora qizim, yura qol. Uyga ketamiz. Bugun nima uchun shunday yig'ilib o'tiribmiz, ha, onasi? Oila a'zolarimiz bilan bunga sababkor kim? Bunga sababkor mana Sora Bonu. Farzand tug'ilding, oila quvonchga to'ldi. Xonaga yoqildi yorug' shamchiroq, yuzingga lablardan ilk bo'sa qo'ndi, ko'ngil armonlari chekindigiroq, shu qadar azizsan, shirinsan farzand. Tez kunda ulg'ayib, voyaga yetib, otangni suyangan tog'i bo'l botam, xazonni bilmasin umring hech qachon, onangni ishongan bog'i bo'l botam, shu qadar azizsan, shirinsan farzand. Ha, qara. Mana shu Sora xonimga boqiy umr, sal-salomatlik, hayo, ibo, ro'shnolik, ezgulik tilab qolamiz. Yashang. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Thank you.
tövbət salıb başlarga şeytan sazını çələr Kömülər kız yaşlarga nəfsiga qul kimsələr Uqubət salıb başlarga şeytan sazını çələr Kömülər kız yaşlarga nəfsiga qul kimsələr Dərdlər pül kimsələr Heç qaçan raz sözləməz Ezgülikni közləməz Yurt şənini oyləməz Nafsiga qul kimsələr Dərdləri pül kimsələr Uqubət salıb başlarga Şeytan sazını çələr Kömülər köz yaşlarga Nafsiga qul kimsələr Dərdləri pül kimsələr